Assalamu alaikum. Hammaga xayrli kech. Demak, bugungi mavzuyimiz Samat Senka haqida bo'ladi. O'ziga ishonchini qanday oshirsa bo'ladi? Xabaringlar bor, bizda notiqli darsi bo'ldi. Bir oydan oshiq davomida o'quvchilarga o'ziga ishonch va nutqni rivojlantirish mavzularida darslarni o'tib berdim. O'ylaymanki, bular bilan nutq bo'yicha, o'ziga ishonch bo'yicha ko'plab mashqlarni bajardik. O'zlarini fikrlari bilan ham eshitasizlar, fikrlarini ko'rasizlar. Bir oy davomida nimalarga ega bo'lganini o'z og'izlari bilan hozir aytib berishadi. Shirina, aka tayyor bo'lsangiz, shu notiqli darslarda nimalarni o'rgandingiz, qanaqa natijalarga erishdingiz? Oldin qanaqa edi, hozir nutqingiz qanaqa, shular bilan o'rtoqlashsangiz. Assalomu alaykum ustoz, yaxshi. Rahmat. Notiqlik darsiga qatnashganimga 10 ta 12 tacha dars bo'lib qoldi. Ko'p natija oldim. Gapirishdan oldin ko'p hayajonlanardim. O'sha gapirishdan oldin ko'p hayajonlangan paytimda nafas olib chiqarsam tinchlanyapman. Tinchlansam xotirjam bo'lyapman. Nima gapirishim, qanday gapirishim esimda qolyapti. Bu qulaydi, ko'p narsalardim. Keyin bir kunda imtihon edi. O'sha imtihonda ham rosa hayajonlanuvdim. Siz kelib menga mashq o'rgatuvdingiz. Nafas olib chiqarsang o'zing tutasan. Nima gapirishing esingda turadi deyudingiz-ku. Nafas olib chiqardim. Ko'p nafas olib chiqarsam tishlanardim. Maza qildim. Keyin nima gapirishim hammasi joy-joyida bo'ldi. Gapirishdan oldin ko'p nafas olib chiqarib, mashq qilib, o'sha siz bergan mashqni bajarsam maza qildim-da. Yaxshi bo'ldi. Ko'p natija berdim. O'zimni fikrimni to'liq bayon qilishim qiyin bo'lardi-da. Ko'pchilik odamga hozir gapirsam nima derkin, nima qilarkan desa, menga farqi yo'q, o'zim fikrimni bildiraveraman. Kim nima desa desin, bu meni fikrim, bu meni fikrim deb gapiradigan bo'ldim. Ko'p qiynalardim, nima deb bo'larkan, nima qanday gapirsam qanaqa bo'larkan, kim nima desa desin, men o'z fikrimni bildiraman deydigan bo'ldi. Farqi yo'q, kim nima desa deyursin, shunaqa bo'ldim. Odamlar siz haqingizda, sizni orqangizdan nima deyishiga ruxsat berib qo'ydingiz. Shunaqa bo'ldi. Mazza qilarkansiz. Farqi yo'q. O'zingiz fikringiz bildiraverasiz. Atrofdagilardan ham qanaqadir fikrlar eshitdingizmi? O'zgaribsan, ovozing boshqacha bo'lib qopti yoki o'zingga bo'lgan ishonch ortibdi degan fikrlar ham bo'ldimi? Bo'ldi. Maktabda sinfdoshim bor edi. Bilan ko'p urishardik, gapimni gapirolmay qolardim. Urishaversam tili buyron bo'lib qolsammi degan o'qigan. Ko'p urishib qolyapmiz-da, ko'p urishsak tilim ustun chiqyapti-da. Oldin uyalib qolardim. Sinfda ham nimadir bo'lsa, doskaga chiqishlar bo'lsa, jim o'tirardim. Bilardim, lekin gapirmasdim. Jim o'tirardim. Baho olmay qolib ketardim-da. O'shani ham ancha yordam berdi. Siz bilsangiz ham aytolmasdingiz, o'zingiz. Bilardim, lekin aytolmasdim. Jim o'tiraverardim, bilmadim, qo'rqardim, kimdir nima desa-chi, farqi yo'q aka, endi chiqib aytaveraman, farqi yo'q, kim nima desa deyaversin, o'zim fikrim. Oldin sizni o'sha fikringizni bayon qilolmaganligingiz sababli bilmaydi deb yaxshi baho qo'yishmagan manimcha. Jim turardimda, gapirmasam ham so'rasa, so'raversa kim gapirardim, uni ham uyalib, iymanib. Yaxshi. Demak, nafas mashqlari va xato qilishga ruxsat berish, odamlar siz haqingizda nima deyishiga ruxsat berish juda ham sizga yordam berdim. Rahmat ustoz. Xursandman. Odamlarga qanaqa maslahat bergan bo'lardingiz o'ziga nisbatan ishonchini orttirish uchun nima qilish kerak odamlar? Mani fikrim, hech narsadan qo'rqmanglar. Birinchi qadam tashlab olish kerak. Endi hech narsadan qo'rqmaslik kerak. Kim nima desa desin, nima gapirsa gapirsin, qo'y beringlar, gapiraversin, bilgan qilsin. Boshda gapiradi, gapiradi, keyin o'zing fikringga o'tasan. Iy, bu gapirarkan deydigan qilarkan. Keyin o'zing fikring bildirolmasin, qiyin bo'ladi. Ko'chada ham yurishga, nimadir so'rashga, dash magazinga kirib narsa olishga erinardim. Odamlar, men nima erinardim, yoqmasdi o'sha odamga gapirishga. Yoqmasdi, shuning uchun o'zingiz doim fikringizni bildirishingiz kerak, qo'rqmasligingiz kerak. Nafas olib chiqarish mashqlari ko'p yordam berdi. Shunaqa ustoz.
Yaxshi. O'zi notiqligi qatnashishingizdan maqsad nima bo'lgan boshida? Qanaqa kutgansiz kursi? Nimalar o'rganaman deb o'ylagansiz? Masalan, odam masalan bo'ladi-yu, kutuvdim mana bunaqa narsani, mana bunaqa bo'lib chiqdi deydi yoki mana bunaqa deb o'ylandim. Xullas, maqsadingiz nima bo'lgan? Anda o'zi oldin diktorlikka anu televizorda anu axborotchilar tek chiroyli gapiradiyu shunaqa gaplarni o'rgatsa kerak deb o'ylardim. Yo'q, yaxshi, bunda boshqacha mashqlar. Ancha erkin bo'lib qolganman. Oldin gapirsam ko'p uyalardimda. Mana shu narsalar menga ko'p foyda berdi. O'sha yoqqanida mana shu yaxshi gapirish, televizordagi gapiradigan anu diktorlar bor, shunaqa gapirsa kerak, faqat shunaqalarni o'rgatsa kerak deb o'ylardim. Buni his qilish, she'rlarni aytish, maqola tez aytishlar ko'p foyda berdi. Ustoz. Rahmat, Shirina, juda yam xursand bo'ldim. Rahmat. Sizga Omad. rahmat, ustoz. Shuncha narsa o'rgatdingiz. Sog' bo'ling. Bardavom bo'lsin. Omadlaringizni bersin o'qishda. Rahmat. Xo'p, demak, o'ziga ishonchda nafas mashqlari juda ham katta rol o'ynaydi. Hozirgi ishtirokchimiz aytganlaridek, inson o'zini nafasini boshqarsa, hayotini boshqaradi. Ya'ni nafas insonni tanasini boshqaradi. Tana bizni, aqlimizni boshqaradi. Aql bizani, nafsimizni boshqaradi. Nafs bizani, ruhimizni boshqaradi. Xullas, hammasi bir-biriga uzviy bog'liq. Shu uchun nafsilarni tarbiyalamoqchi bo'lsanglar, nafas mashqlaridan boshlanglar. Nafasni to'g'ri olish sizni hayajondan va 106 ta kasallikdan davolanishga juda ham katta yordam beradi. O'ziga ishonch bo'yicha savollar bo'lsa yoki shunga o'xshagan savollar bo'lsa eshitamiz. Umriniso savolingiz bo'lsa berishingiz mumkin. Bugungi mavzuimiz o'ziga ishonch haqida. Inson qanday qilib o'ziga ishonchni orttirishi haqida bo'ladi. Bu mavzu hozirgi kunda dolzarb, hammaga kerakli mavzu, sababi jamiyatimizda ko'p odamlarda o'ziga ishonch juda ham past. O'ziga ishonch yetmasligi sababli biz hayotda ko'p narsaga erishishda qiynalamiz. Masalan, odam bilmasa yam lekin o'ziga ishonchi bo'lsa, odamlar kim gapirsa, bilingki, o'sha hamma narsani boshqaradi. Bilishdan ko'ra rus tilida duh degan narsa bo'ladi, ya'ni jur'at. Jur'atinglar baland bo'lsa, ko'p narsani boshqara olasizlar. Lekin duh past bo'lsa, bilsanglar ham bayon qila olmaysizlar, ayta olmaysizlar. Shu uchun pranayama mashq turlari bor. Qiziqinglar, nima u, qanaqa u. Mana shu pranayama mashqlari faqat o'ziga ishonchdan tashqari, boya aytgandek, 106 ta kasalliklardan xalos bo'lishda ham yordam beradi. Masalan, astma, bronxit, pnevmoniya va shunga o'xshagan nafas yo'llari kasalliklardan даже tuzalishga juda ham kuchli yordam beradi. Shu uchun mana shu ilmni ham o'rganishimiz kerak. O'ziga ishonch biza tug'ilganda juda ham o'zimizga uveren ishonch bilan tug'ilamiz. Lekin sekin-sekin jamiyat, insonlar o'zimizga bo'lgan ishonchni pasayishiga, yo'qotishimizga afsuski sabab bo'ladi. Birinchi o'zimizga ishonch yo'qotadigan narsa bu solishtirish. Biza doim ko'zimizni ochibmizki, solishtirish asosida katta bo'lamiz. Shu sababli ham bola juda o'zini mukammal deb bilib dunyoga keladi, lekin solishtirganda o'zini hech kimligini biladi va umidsizlikka, ishonchsizlikka tusha boshlaydi. Shu sababli farzand tarbiyasida iloji boricha solishtirmaslikka harakat qilinglar.
Ishonch juda ham katta muhim farzand tarbiyasida. Ishonishingiz kerak farzandingiz ko'p narsa qila olishiga, qo'lidan kelishiga, uddalashiga ishonch, ixlos kuchli bo'lishi kerak. Hatto farzandingiz nogiron bo'lsa ham. Yaqinda men bir ayol bilan efir qilmoqchiman. Keyingi chorshanba kuni albatta radioni eshitinglar. Chorshanba kuni radioda autizm kasalligi bilan kasallangan bolani onasidan intervyu olyapmiz. Agar qiziqsanglar, sizlar ham eshitinglar. Mana shu ayol bilan keyin Telegram orqali ham intervyu qilamiz. Shuni gaplashamiz. Va o'sha farzandini qanaqa qabul qilishi, qanaqa u bilan korreksiya mashg'ulotlari o'tashi, autizmni belgilari qanaqa bo'ladi, hammasi haqida ma'lumotlarni beradi. Autizm bo'ladimi, farzandingiz Down kasalligimi yoki aql rivojlanishidan orqadami, lekin sizni qalbingizda ishonch bo'lsa, ko'p narsalarni uddalay oladi degan ishonch bo'lsa, hatto nogiron farzandingiz ham sizni yuzingizni yorug' qilishi mumkin. Paralimpiya o'yinlarida ko'rdinglar, nogiron insonlar juda katta natijalarga erishdi. Shu uchun tamg'a qilib qo'yish kerak emas. O'zi nogiron so'zini ishlatish noo'rin. Ba'zi paytda nogiron deb aytayotgan odamlarni o'zi nogiron. Ularda hayotga bo'lgan qiziqish, kurash, o'z ustida ishlash sog'lom odamga qaraganda yaxshiroq. Shu uchun farzand tarbiyasida ham ishonch bilan, ixlos bilan katta qilsanglar, albatta qo'lidan kelmaydigan insonlar ham aktivlashadi va rivojlanishni boshlaydi. Demak, birinchi o'ziga ishonchni yo'qotadigan omil bu solishtirish. Ikkinchi o'zimizga bo'lgan ishonchni yo'qotadigan narsa bu bizani yoshligimizdan xato qilishga ruxsat bermasliklari. Nima bo'lsa ham xato qilishimiz bu katastrofa, xato qilishimiz bu ayb, xato qilishimiz bu yomon deb katta qilishgani. Xato qilishga xullas ruxsat bermaymiz. Bugun ertalabda konsultatsiya bo'ldi. Konsultatsiyada bir ayol, bir qiz, talaba qiz aytib beryapti. Shunaqa xato qilishdan qo'rqib qolganman. Endi man uchun bu o'lim deyaptida. Nima bo'pti xato qilsangiz desam, shu ramkalarimdan chiqishim qiyin, shu ramkalarim yashashimga juda ham xalaqit beradi deb mana shu muammoni aytdi. Va men unga vazifa berdim. Hech qachon yurmagan yo'llaringizdan yurib ko'ring. Hech qachon aytmagan qo'shig'ingizni aytib ko'ring. Hech qachon bir uslubda kiyinamiz-ku, juda порядочный, bir xil oq qora kiyimlar kiyamiz asosan. Boshqacha rang kiyimlar kiyib ko'ring. Boshqacha kitoblar o'qib ko'ring. Boshqacha ovozlar chiqaring dedim. Tovush mashqlarini berdim. Nafas mashqlarini berdim. Xullas, odamlar siz haqingizda, sizni orqangizdan nima deyishiga ruxsat berib qo'ying degan mashqlarni o'tdik. Va o'ylaymanki, yengil tortdilar va hayotlarida qo'llaydilar. Shu uchun siz ham hayotingizga rang baranglik olib kiring. Agar siz biror bir narsani qimmat olib qo'ygan bo'lsangiz va boshqa joydan arzonroq ko'rsangiz, hech qachon o'zingizni ayblamang. Voy, man ahmoq bo'ldim yoki man aldandim, mani aldashdi deb tushkunlikka tushmang. Demak, qimmat olishim kerak ekan. Mayli. Arzon va qimmat degan tushuncha yo'q. Siz uchun qimmat degan narsa man uchun arzon yoki man uchun arzon degan narsa siz uchun qimmat bo'lishi bu tabiiy holat hayotimizda. Shu uchun demak shu narxga olishim kerak ekan va qimmatroq to'lashim kerak ekan deb qabul qiling. Lekin hech qachon boshingizni urib nimaga qimmat, nimaga man qimmat to'ladim deb o'zingizni ichingizda xullas qovurilmang.
Hop, agar sizlarda o'ziga ishonch bo'yicha savollar bo'lsa, yoki shaxsiy hayotingiz bo'yicha savollar bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin. Efirni sizga ochaman. Savolinglar bormi? Vaqtimiz chegaralangan. Oxirgi paytda vaqtni juda ham qadriga yetyapman. Vaqt eng bizani katta anaqamiz. Hali bilasizlar, juda ham vaqtni qadriga yetib qoladi inson. Aytsalar, u uchun qarilik kutish kerak emas, lekin har bir soniyani his qilib ko'ringlar, qanaqa vaqtlarimiz tez o'tayotganini. Agar sizlarda o'ziga bo'lgan ishonch bo'yicha savollar bo'lsa, ishonchsizlik bo'yicha savollar bo'lsa, bemalol berishinglar mumkin. Psixologik Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Vaalaykum assalom, yaxshimisiz? Menda o'sha o'qishimiz boshlanuvdi, men ham shunaqa holat bordi, bilganimni ham gapirgim kelmay, keyin gapirolmay o'tiraman de. Yetkazib berishim ham qiyin bo'ladi, bu nimadan bo'ladi? Hop. Rahmat savolingiz uchun. Bu juda ko'p insonlardagi savol deb o'ylayman. Sababi bizda o'ziga ishonchni yana bitta shakli bor. Kibr degan narsa. Juda kamtarlik kibr belgisi degan gapni eshitganmisizlar? Nimani yotadi buni tagida? Juda kamtarlik, manmanlik yoki kibrni bir belgisi. Nimaga? Ba'zida shunaqa his tuyg'u bo'ladi ichimizda. O'qituvchi o'zi so'rasin. O'zi so'rasam-da turib javob beraman. O'zi mani lutfan taklif qilsin degan his tuyg'u bor-da ichimizda. Familiyamni aytsa javob beraman, mani turgizsa javob beraman. Bu hayot sizni kutmaydi. Qachon siz tayyor bo'lishingizni kutmaydi. Qachon sizni familiyangiz chiqib lutfan sizni taklif qilishmaydi. Hayot bu kurash. Hayot bu jarayon. Hayot bu sinov. Hayot bu imtihon. Shu uchun hozir va shu yerda yashashga harakat qilinglar. Bugun mana shu bir yaqin insonim bilan kofe ichdik. Kapuchino ichgani kafega kirdik. Shu inson bilan maza qilib gaplashib o'tirib, voy, kapuchino judayam mazasi zo'r ekan dedi, desam, yo'g'e dedi. Ha, qaragin, maza qilib ichyapman desam, bilmadim deydi. Nega bilmaysan desam, bilmadim, manga oddiy deydi. Ya'ni biz his qilmaydigan holatga kelib qolganmiz. His qilishimiz yo'q. Hayotda hech narsani his qilmay yashayapmiz. His tuyg'ularimiz o'ldirilgan. Hozir va shu yerda yashashga emas, kecha, kelajak, o'tmish va boshqa dunyolarda yashaymiz. Shu uchun bugundan boshlab hozir va shu yerda yashang. Hozir va shu yerda javob bering. Hozir va hech narsani kutmang. Hozirgi lahzadan lazzatlaning. Bizada yana odamlarni juda sindirishadi. Ayniqsa o'qituvchilar. Bizda mana psixologiyada o'qiganman. Psixologiyada universitetda eng sindiradigan joy o'sha universitet deyman. Bizlar davrimizda shunday bo'lgan. Ustoz savol bor desam, darsi oxirida berasizlar savolni derdi. Darsi oxirigacha уже sinib bo'lamiz de. Bunaqa javobdan keyin savol bergizam kelmay qoladi. Bo'ldi bo'ldi, dars o'tildimi o'tildi, shunaqa bir hafsalasiz. Kamiga dekanatga yozib qo'yardi, begonalar kirilmasin, talabalar bezovta qilmanglar deb yozib qo'yishardi. Dardimizni aytolmasdik. Bilmadim, hozir baribir sistema o'zgargandir, umid qilaman. Lekin bizda paytda sindirilib sindirilib 4-kursni bitirayotganimizda hech qanaqa bilim, hech qanaqa bir haligi hozir tog'i talqon qilaman degan motivatsiyadan asar ham bo'lmagan. Man ikkita hayolim qayerda ishlayman va
Bilsam bo'ladi. Bu bilimim bilan qayergacha yetaman degan fikrlar bo'lgan va man bog'chaga ishga kirganman. Nogiron bolalar, aqli zaif bolalarni bog'chasiga u yer man uchun nimasi bo'ladi? Juda katta tajriba maydoni bo'lgan, lekin juda dovdirab qolganman. Man uchun qiyin bo'lgan, chunki bilimlarim juda kam bo'lgan va man yotib olib informatsiya qidirganman. Shu bolalarga qanaqa yordam bersa bo'ladi, nima qilib aniqlasa bo'ladi, qaysi metodikalarni o'tsa bo'ladi va shundan keyin LGBT sohasida ham o'qib olganman shu bolalarni deb aytmoqchimanki, o'ziga ishonch bu o'sha qovurilishda. Hech kim sizga to'g'ri majbur emas hamma bilimlarni berishga, lekin hayotdagi darslar ham juda sizni toblab qo'yarkan, majbur qilarkan o'qishga, o'qitishga. O'zingizni ustingizda shunaqa ishlayotgansiz. Xullas, bugundan boshlab kutmang demoqchimanda sizni taklif qilishlarini, sizdan so'rashlarini kutmang. Ko'p savol bering. Savol berganingizdan keyin mana shunaqa sindirishsa, hech qachon voy bekor etibman, qattalam turdim, o'l deb o'zingizni koyimangda, zato turding, zato savol berding deb doim maqtab qo'ying o'zingizni. Biz maqtalmaganmiz, molodes, zo'r savol bo'ldi, zo'r javob bo'ldi deyilmaganmiz. Biz faqat kamchilik qidirgan millatmiz. Shu uchun sizni hech kim maqtashini kutmang. Zo'r javob berdingizmi yoki o'qituvchi sizni sindirdi, dars paytda savol bermanglar dedi yoki shunaqa ham ahmoqona savol bo'ladimi yoki o'tgan darsda o'tganman-ku bu mavzuni deb siltab tashlasa ham, это тоже ответ deb ayting. Bu ham javob deb anaqa tushkunlikka tushmasdan, zato turding, zato javob berding, молодец, shuncha odam indamay o'tiribdi, san javob bera olding deb o'zingizni o'zingiz doim maqtang. Mana diktantlar yozganmiz, esinglardami? Diktant yozsak qanaqa bo'lardi? Masalan, 100 ta so'z yozsak, 10 tasi xato bo'lsa nima qilamiz? Mana 10 tasi xato deyilganmiz. 90 ta to'g'ri yozibsan, faqat 10 tagina xato, masalan, deyilmagan. Yo'q, 10 ta xato. 10 ta xato qilibsan deb faqat xatoga, kamchilikka e'tibor berilganmiz. Shu ham odamni sindiradi. Shu uchun bugun siz mana shu xatoni hayotda qilmang farzandlaringiz bilan ham. Da mana bu 2-tasi naqa bo'pti, lekin mana shularni qila olibsan, epla olibsan deb o'zingizni o'zingiz qo'llab quvvatlashga, o'zingizni o'zingiz rivojlantirishga harakat qiling. O'tgan darsda, o'tgan notiqlik kursida bir inson qatnashganligida, Nazira opa Namangan shahrida, ular ham mana shu notiqlik kurslari haqida, notiqlik kursimizdan o'qigandan keyin bir hayotidagi o'zgarishlar haqida o'rtalasa xursand bo'lardim. Nazira opa, javob bera olasizmi? Sizga efir ochaman. Notiqlik kursida olgan natijalaringiz bilan, hayotingizdagi o'zgarishlar bilan, nimalarga ega bo'ldingiz, qanaqa bo'lgan notiqlik kursimiz? Ayniqsa sizlar bilan juda ham qizg'in bo'lgan, shunaqa mazza qilib o'tganman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Eshitilyapti? Eshitilyapti. Hammaga xayrli kech. Nodirxon, o'zingiz yaxshimisiz? Kichkinalar katta bo'lyapti. Rahmat kattakon. Hozir telegramga dabdurustdan kiruvdim, efir bo'layotganiga sразу kirib oldim, umuman xabarim yo'q edi. Sizni eshitib turganimdan xursandman. Kakraz ashi qizalog'ingiz tug'iladigan hafta deydi. Albatta.
ustozimiz ko'payishtirdi deb yozgandi yordamchilaringiz. Va bir xursand bo'lgandik. Biz notiqlik kursida shu o'tgan yili o'qidik. Manda boshqacha bo'lgan, to'g'risi gapirishga uyalardim. Haligi to'g'ri gapiryapmanmi, noto'g'ri gapiryapmanmi deb meni gapim yonimdagilarga yoqarmikin, ensasi qotarmikin deb ko'p o'ylanib gapira olmasdim-da. Mana notiqlik kursi o'qiganimdan keyin narigi kursingizda ham art terapiyada o'qidim, bunda o'qidim, notiqlik kursida keyin qanaqangidir biror kishiga yoqish uchun so'zlamasligini, faqat o'zimga yoqqan, o'zimga kayfiyatimga mos tushadigan, kayfiyatim ko'taradigan gaplarni gapirsam qolganlar ham yoqadigandek tuyuladigan boshlandi. Gapirishni boshladim. Malajir. O'ta ko'p hayajonlanardim. Hayajon juda kuchli edi. Ko'zimga yosh kelib ketardi. Xursandchilikdan ham, xafagarchilikdan ham. Keyin ana shu ko'zimga yosh kelishi ham masalan o'ta hissiyot kuchliligidan hayajonlanishdan bo'larkan, hozir o'sha narsalar ham qoldi. Xursandman shu kurslaringizda o'qiganimdan. Judayam yaxshi vaqtida o'qigan ekanman. İşlerimde ham işimizde buxgalteriya sohasida ishlayman. Judayam oldimizga odam ko'p keladi. Ular bilan ham bemalol oson muloqotga kirishishni boshladimda. Oldin man gapirsam ular tushunmasdi, xodimlar ko'p algi mandaqa bilan muammo bilan kelishganda tushuntirishga harakat qilardi-yu tushunish xohlamaydiganga o'xshardi manga. Keyin hozir bo'ldi tushundim, oya rahmat deyishadi. Shuni o'zimdagi o'zgarish ta'siri bo'lsa kerak deb o'ylayman. Albatta shunaqa. Xursandman. Kurslarimda Gapirin, Nodirxon. Alo. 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 Alo, aloqa bormi? Alo. Notiqlikda faqat notiqlik, diksiya, artikulyatsiya mashqlari emas, psixologiya ham o'tiladi. Chunki psixologiyasi bunga erishish juda ham qiyin. Psixologik bilimlarni olib, o'zimizni ustimizda chuqurroq ishlaymiz va hayajonni, qaltirash, qo'rquvlarni yengishga o'tamiz. Va mana shu ham insonlarga juda ham kuchli yordam beradi. Psixologiya bo'lishi, psixologiya bilimlar berilishi. Juda ham xursandman. Hayotingizda insonlarga foydangiz, munosabatlarda tushuntira olayotganingiz, anglantirayotganingiz juda ham quvonarli. Hop, demak yana davom ettiramiz. Notiqlik kursimizda qatnashganlar bemalol fikrlarini bildirishinglar mumkin. So'z insonga berilgan eng katta ne'matdir. Afsuski, bu ne'matdan har doim ham biz ijobiy yoki o'zimizni foydamizga foydalana olmas ekanmiz. Nutqni berdi Xudo, lekin uni o'chirishga ko'proq urinarkanmiz-da. Farzandlarimizga jim o'tir, gapirma, o'rningni bil, senga kim qo'yibdi gapirishni deb uni gapirtirmaslikka afsuski o'rgatarkanmiz. Bu bolaga beriladigan eng katta bloklardan, eng katta to'siqlardan biri hisoblanar ekan. Shu uchun farzandga chegaralardan ba'zida chiqishga, ba'zida baqirishga,
ba'zi o'zini fikrini qaysidir yo'llar bilan bayon qilishga harakat qilishimiz kerak. Har doim bolangiz baqirsa o'chir, yoqmayapti, boshim og'riyapti, durmang. Uni hayqirig'ini ham, uni nolasida ham qandaydir ma'no borligi, u ham bejizga o'zini fikrini qanaqadir yo'l bilan bayon qilmoqchi bo'layotganini tushunib, anglab yetishingiz kerak. Bola yosh bolaligida, chaqaloqligida yig'laydi. O'sha paytda bolangizni tushunasiz-ku. Nimaga 12-14 yoshli farzandingizni bostirish bilan ovoramiz bolamizni. O'chirtirilishi bilan ovoramiz. Gapirtirilmasligi bilan ovoramiz. Hurmatli onalar, mana biz katta bo'ldik, urilib, turtilib, lekin farzandlarimiz o'zini hayqirig'ini, o'zini baqirig'ini, ichki ovozini qandaydir yo'llar bilan chiqarishga imkoniyat bering. Bu uchun yastiq mashqlari bor. Baqirg'ing keladi ba'zi paytda, o'zingiz ham baqirgingiz keladi. Farzandingizga ha deb baqiravermasdan yastiqni olib baqiring. Ha deb farzandingizni baxtsizligingizda, omadsizligingizda ayblayvermasdan tog'larga chiqing. Kengliklarga chiqing. Payg'ambarimiz aytganlar, kengliklar sizlarni kengaytiradi deb. Ya'ni keng joyda yashang, kengliklar qalbingizni ham kengaytiradi deb aytganlar. Shuning uchun hozirgi zamonda juda ham bizga kerak farzandlarimizga ham iloji boricha o'sha tog'larda baqirtiring, qanchaliklarga olib boring, parklarga olib borib baqirtiring, attraksionlarda ichki raqalarini chiqarsin. Hayot bu yurak urishidagi kardiogramma anaqa chiziqlariga o'xshaydi. Agar kardiogramma chiziqlari tekis bo'lsa, xotirjam bo'lsa, bu o'lik bilan baravar. Lekin oramizda ba'zi insonlar xuddi shunaqa yashashadiki, xuddi o'likdek, bor yo'qligi bilinmaydi. Biz kimlardir rozi qilish uchun kelmaganmiz bu dunyoga. Biz kimlardir faxri bo'lishga, kimlardir yuzi bo'lishga kelmaganmiz bu dunyoga. Biz o'zimizni va yaratganni rozi qilish uchun kelganmiz. Hayotimiz bir kino sahnasi. Xato qilishga ruxsat bering ba'zi paytda. Ba'zi paytda charchadim deb aytishga ruxsat bering. Ba'zi paytda uyingiz betartib bo'lishiga ruxsat bering. Ba'zi paytda bolalaringiz baqirib hamma hissiyotlarni chiqarib olishiga ruxsat bering. Ba'zi paytda jim, ya'ni sukut qilib odamlarga o'zingizni yaxshiligingizni isbotlashdan dam oling. Ba'zi paytda odamlarga mana bunaqa bo'lish kerak, aslida bunaqa yashashimiz kerak deb ularga nimadir ko'rsatishdan o'zingizni to'xtating. Jimjitlik kunlariga rioya qiling. Nafsingizni tarbiyasi bilan ishlang. Ba'zi paytlar xuddi roza tutganda ovqatdan o'zimizni parhez qilgandek, nutqimizga ham juda ham parhezga muhtoj. Bir duduqlanuvchi bola kelganda, shu duduqlanishingni senga foydasi ham bormi? Shu duduqlanishingni foydasi san uchun nima desam, g'iybatdan meni to'xtatgandir balki deyapti. Albatta. Yaratgan bizga faqat yaxshiliklarni ravo ko'radi, yomonliklar esa insonni o'zidan bo'ladi. Shu chuy fikrlarimizni tartibga solaylik, qalbimizni kengaytiraylik va yaratganga va o'zimizga bo'lgan ishonchni doim rivojlantirib, o'sishda bo'laylik. Har kuni 20:00 da mana shunaqa efirlarni tashkillashtiramiz. Bugundan boshlab ishga qaytdim men. Imkon qadar sizlar bilan ko'proq muloqotga kirishaman. Faqat sizlardan iltimos, guruhimizga, kanalimizga yaqinlaringizni taklif eting. Yordamga muhtojlar juda ham ko'p. Bugun har kuni ko'chaga kamroq chiqayotgandim. Bugun mashinada chiqsam, shunaqa odamlar asabiy, shunaqa mashinada yo'l bermaydi, piyodalarni hurmat qilmaydi.
bir-biri bilan urushgan, so'kishgan, yo'qolishgan, hamma asabiydi. Keyin yana bir o'zimga yetdim. Demak, odamlarga hozir juda ham psixologlar kerak. Insonlarga qalb va qalbni tozalovchi insonlarga biz ham muhtojmiz. Nafaqat psixolog, balki yaxshi ma'ruzachi, motivator, bloger, xullas qalb davolovchilariga muhtojligimizni yana bir bor anglab yetdim. Shuning uchun ilm ulashgan eng katta savoblardan biri yaqinlaringiz va psixologik bilimlarga muhtoj insonlarni guruhimiz va kanalimizga taklif qilishingizni so'rab qolaman. Hammanglar bilan ertaga 20:00 da yana ham ko'rishamiz. Mavzu bolalardagi mana shu qiyinchiliklar, o'smir tarbiyasidagi, balog'at yoshidagi bolalardagi uchraydigan turli xulq buzilishlar haqida gaplashamiz. Agar sizga mavzu qiziq bo'lsa, ertaga sizlarni mana shu vaqtda kutib qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan psixologingiz Nodira G'ofurova bo'ldi.